aka, bitta jangga yetadigan kuchingizning 10 dan 1ini ham sarflamadingiz deya olamiz oxirgi o'sha jangingizda. Kutganmidingiz raqibingiz shu darajada bir uzoqqa bormaydi, tez yenga olaman deb o'ylaganmidingiz? Yo'q, buni xudo biladi xolos. Endi 3 raund nasr olib chiqqan edi, bir to'g'ri kelib qoldi. Xudodan bo'lib oson bo'ldi. UFC'de o'sha matbuot anjumanlarida o'zbek tilida gapiryapsiz. Bu bizga albatta g'urur tuyg'usini yuklaydi, lekin baribir o'sha inglizcha trash talkinglar Amerikaga ham umuman UFC ahliga ko'proq yoqadi. Bu Dana White'ga ham yoqadi, prezidentga ham. Shuning uchun ingliz tilini o'rganish jarayonlari qanday ketyapti hozir? Ingliz tilini endi o'zimiz zalda Amerikada sal-sal gaplashib turibman bayislar bilan. Endi unaqa narsalar Twitterda bo'laveradi. Twitterda inglizcha yozib yashayapman o'zi hozirda. Xudo xolisa yaxshi. Shartnomadan keyin bunaqangi tezkor jangga kirishib ketaman deb o'ylaganmisiz? Men o'z zamenga chiqqanman, u shartnoma berishdan oldin sapernikda ham berib bo'lgan edi. Prosta endi 1-2 kundan keyin sapernikda e'lon qilishdi. O'z zamenaga chiqqan edim. Shunaqa. Endi 30 yildan beri shuni kutyapmiz, shov-shuv qilamiz deb xolasa, nasib bo'lsa. Inshaalloh. Keyingi rejalar qanaqa yo'lsiz? Keyingi rejalar jangimiz yoqibdi ularga, ikkita vesta ham urishorasan deyapti. Hozir 77da ham, 84da ham. Endi hozir mana ertaga bo'ladigan turnirga bo'y bergan edim, prosta oyoqlarim tiranmaligi uchun bo'yda ola olmadim. Endi xudo xolasa hozir lichena qilib sirasi qaytamiz xudo xolasa. Jangdan oldin bo'lganmi? Bittasi jangdan oldin bo'ldi, bittasi jang paytida bo'ldi. Keyingi jangingiz Abu Dabida bo'lishi mumkinmi? Shu haqida ko'pchilik so'rayapti. Abu Dabigacha bitta urishim mumkin xudo xolasa, lekin Abu Dabiga ham harakat qilamiz inshaalloh. Xudo xolasa. O'zga keyingi jang haqida takliflar bormi? Keyingi jang haqida men Lubov payt so'rasam, hozir tayyor ular. O'zlari davay tezroq buni tezroq urushtiramiz deb Dan White o'zi ham shunaqa deb aytdi. Yonimizda turganda menejerlar bilan yozishganini ko'rsatishdi. Tezroq urushtiringlar davay boshlanglar deyapti endi. Jangdan so'ng intervyu berayotganingizda gapirolmasdan yig'lab yubordingiz. Nimalarni his qildingiz? Endi bu UFC butun umrga niyatim bo'lgan. Shu yutganimda xursand bo'lib shunaqada endi emotsiyada bo'lganda. Bu jangdan oldin quloqingiz sinib ketdi. Bu jangga qanchalik ta'sir qildi o'sha? Davlena boshlab oladi bu narsa bilamiz. Jangdan oldin o'zi hozir beta aytsa yutqizib bo'lsa, tramman borligi uchun yutqizib bo'ydim deydi. Yutsa, tramman bo'lsa ham yutdim deb bu bahonaga o'xshaydi. Yonimda yurgan bolalar bor, ular biladi. Shu har kuni tramma bo'lishni boshlardi. Endi qulog'im mashinada ham o'zi ko'rdinglar, ishib ketgan edi. Ushasa ham og'riyap turadi. 2-3 kun baylab nima qildik-ku, endi ungacha bormadi-ku. Tez tugab qoldi. Endi kurashga o'tganda bilmadim nima bo'lardi. Endi 15 minutga chidayman deb chiqdim-da. Debyut jangda yo'q, juda yuqori o'ringa ko'tarilib oldingiz. Yana bitta jang sizni top 15 ga kiritish mumkin. Siz mana shu top 15 ga kirish uchun qaysi jangchi bilan jang qilishni xohlardingiz o'zingiz? Hozir top 15 top 15 bilan top 10 talik ichidagi bolalarga hozir tashaganim bilan ular urushmaydi. Nimaga? Men hali pastaman. Shuning uchun yana bitta hamta shunaqa bo'y kerak, dasroshnik bo'lsa, o'zidan o'zi 15 talikka kirgizadi. Keyin asha 15 talik ichi bilan Luboy bilan vizit tashab urushsa bo'ladi. Assalomu alaykum Ashrafjon aka. Sizni ko'rib turganimizda xursandmiz. Mana o'zingizni jangingiz aniq bo'pti. Birinchi haqida gapirsiz. Assalomu alaykum. Xudo xohlasa 16 kun Buxoroda ATF bilan Open turniri submissiv bo'lyapti. Xudo xohlasa Brazil sapernik. Alivera. Ko'p urushgan, xudo xohlasa yaxshi tayyorgarlik ko'rdik. Zo'r jang qilishga xohlasa harakat qilamiz. Alivera ismli jangchi bilan jang qilyapsiz. Yo'q, birinchisi atkas bo'lgan. Uniga boshlasi chiqqan. Bu ikkinchi, endi birinchisi. Bu shunaqa edi. Mana akangizni jangini uydan turib kuzatgansiz. Oilaviy emotsiyalar qanaqa bo'ldi? Ko'ralmadi, hech kim ko'ralmadi. Hatto siz ham. Nima, ko'zimni yumib ko'rdim. Endi cha o'rganganimni ko'rdim. Ayam dadam ko'ralmadi. Yutishiga shunaqa tezkor nokaut bo'lishiga ishonganmi? Yut tezkormi, oxirim yutsa bo'ldi deb duo qildik xolos faqat. Yutsa bo'ldi. Mashinasi qiziq. Qachon sizni ko'ramiz UFC'da? Xudo xolasa yaqin kunlarda yangi yil bo'ladi. Xudo xolasa. Ha. Viza hal bo'lsa, xudo xolasa. Ha. Taklif kelgan demak UFC'dan. 2-3 ta joydan taklif kelgan. Hali vizani olaylik, keyin aytamiz xudo xolasa. Omad tilaymiz.